BBC Jahon xizmatining o'zbek tilidagi dasturi Afg'oniston, mintaqa va jahon yangiliklari bilan davom etadi. Internetdagi adresimiz bbcuzbek.com. BBC London. Assalomu alaykum. Bu BBC London Afg'oniston uchun maxsus dasturda siz bilan Parvin Faiz. Bugun yakshanba, saraton oyini 20-chi kuni. Bugungi barnomada Kobulda 3 ayol ustida tezob sepilgan. Davlat ayollarni amniyatini asrash uchun nima qilishi kerak? Hukumat bo'yicha davlat jiddiy chora ko'rmoqda. Xotin-qizlarga, xotin-qizlarga bo'yicha, hatto ko'chalarga bo'yicha chora ko'rmoqda. Jiddiyroq tashkilot, ya'ni mas'ul bo'yicha chorlanadi. Chin mamlakati Afg'onistonga amniyatiy asbobi uskunalar yordam bergan. Foryobda o'nlab aholi mintaqalarda suv band bo'lgandan so'ng norozi bo'lganlar. Shamoliy mazori sharifda yashab kelayotgan turkmanlarning farhangi va ijtimoiy hayotlariga bir nazar. Bularni bari BBC to'lqinlarida. Avvalda esa jahon yangiliklari bilan tanishing, marhamat. Kobulda bir erkak 3 ayolning yuziga tezob sepgan. Ayollardan biri kuygan va kasalxonada davolanmoqda. Ushbu xabar tafsilotlari bilan eshitirishimizda tanishasiz. Janubiy Sudan Jamhur Rais o'rinbosari so'zchisiga ko'ra, ularning tarafdorlari Jamhur Rais Salva Kiirga sodiq kuchlar bilan yana urush holatidadir. So'zchining aytishicha, ularning kuchlari hamma tomondan shahar markaziga yaqinlashmoqda. Har ikki tomondan yuzlab askarlar o'ldirilgan. Hukumat tomonidan hozircha bu borada biron xabar berilmagan. Amerika Qo'shma ayolotlarining Luiziana viloyatida polis qora tanlilar harakatining taniqli faolini hibsga oldi. Baton Rouge shahrida polis xodimlari qora tanli kishini o'ldirgani orqasidan namoyishlar boshlanib ketgandi. Shahardagi polis idorasi oldida Dire McKesson dohil bir necha kishi ushlangan. Bangladesh hukumatiga ko'ra, o'ta ommabop islomiy telekanal taqiqlandi. Ushbu qarorga ushbu telekanalda diniy ulamo Zokir Naikning chiqishidan ilhomlangan ikki jangari Dakkadagi yemakxonalardan birida 20 kishini o'ldirgani haqidagi xabar tasdiqlangani orqasidan olib kelingan. Janob Naik bu ayblovlarni rad etmoqda. Hindistonning Kashmirida namoyishchilar va xavfsizlik kuchlari o'rtasida to'qnashuv yuz berdi. Hodisalarning birida bir polis xodimi o'ldirilgan, uning mutari daryoga tashlab yuborilgan. Shanba kungi zo'ravonliklarda kamida 16 inson halok bo'lgani xabar qilinmoqda edi. Siz BBC to'lqinlarida jahon yangiliklari bilan tanishdingiz. Dasturimizni sharhu tafsilotlari bilan davom beramiz. Kobul polisi Ramazon bayramining 2-chi kunida 3 ayol yuziga tezob sepgan shubhali shaxslarni qo'lga kiritish uchun sayyu harakatlar boshlanganidan xabar bergan. Maqomlar bunga asli omil shaxsiy xusumat bo'lgani mumkinligi aytib, hodisa tafsiloti uchun tahqiqot ishlar boshlanganini urg'ulagan. Bundan oldin Qandahor va Herot viloyatlarida shunday hodisalar ro'y bergan edi, ammo Kobulda 2-chi marta kuzatilmoqda. Mavzu tafsiloti bilan Kobuldan Fazl Ahmad Yalg'iz. Raftim xona birodarim ke, chan ko'cha bolatar sharakas. Ramazon bayramining 2-chi kechasi yuziga tezob sepilgan Nafisa Nuri nomli ayol bu ayolning hikoya qilishicha turmush o'rtog'i 2 qizi va 3 inog'asi o'g'li bilan kecha 11:30 inisi uyidan qaytgan bir payt bu hodisa bilan duch kelgan. Uning aytishicha, Oryo shaharchasiga yaqinlashgan bir payt qo'lida tezob bo'lgan bir shaxs ularga qarshi hujum qilgan. Hozir kasalxonada yotgan bu shifokor ayolning eng yirik istagi bu ishni kim qilganini bilishdir. Yak nafar omadi, yak butalasida. Sharcha eshigiga yaqinlashgan bir payt yo'lning u tomonidan bir nafar kelib, o'zim va qizlarim yuziga tezob sepdi. Boshim aylanib yerga yiqildim.
oz muddat o'tishi bilan atrofimiz odamlardan to'ldi. Hech kim bizni kasalxonaga yetkazmadi. Mening ilg istagim shuki, kim bu ishni qilgan va maqsadi nima ekan? Kobulning Oryo sharchasi muqobildagi yo'lda yuzlariga tezob sepilgan 3 ayoldan 2 nafari davolanib ruxsat bo'lgan. Yuziga tezob sepilgan ayol turmush o'rtog'i injener Abdullatif Kobul xavfsizligini ta'minlash polis vazifasi ekanligini urg'ilab, hech bir shaxs bilan shaxsiy xusumati bo'lmaganini ta'kidladi. Shoyd dushmanoy aziz vatan bo'lsa, aslan xumma Afg'oniston dushmanlari bu amalga qo'l urgan bo'lishi mumkin, chunki bizni hech kim bilan dushmanligimiz yo'q. Xonimim yuziga shunday tezob sepilganki, simosi o'zgargan. Oldingi chirasi yo'q. Hatto kichik qizim yuziga tezob sepildi. Polisdan istaymiz, poytaxt ta'minoti ta'minlansin. Istiqlol kasalxona mas'uli Muhammad Sobir Nasib bu ayol yuzi jiddiy sadama ko'rganini aytib, avvalgi holatga qaytishi nomumkinligini urg'iladi. Kobul polis idorasining jinoyatchilikka qarshi kurash mas'uli Fraydun Ubaydi hodisa yuz berishiga asli omil shaxsiy xusumatlar bo'lishi mumkinligini ta'kidladi. Ayni holda Ubaydi janoblari mazkur hodisada qo'li borlikka shubhalangan shaxslar qo'lga olinishiga umid bildirdi. Qaziyani polis jiddiy tekshirmoqda. Bu ayollarga qarshi planlashtirilgan bir amal emas. Bir tadod shubhali shaxslar aniqlangan. Ularni tutqinga olish uchun sayi harakat qilmoqdamiz. Ammo ular Kobulda emas. Ular qo'lga olinganidan so'ng hodisa tafsiloti aniqlanadi. Undan keyin matbuot bilan sherik qilamiz. O'tgan yil Herot va qarib 8 yil oldin Qandahor viloyatida maktab o'quvchi qizlar yuziga tezob sepilgan edi. Boshqa tomondan o'tgan oqshom motorda bo'lgan bir yosh erkak va bir yosh qiz Kobulning Dashtibarchi mintaqasida aholi tomonidan kaltaklanib motorlari ham o't berilgan. Kobul polis idorasi bu ikki yosh axloqiy fisodga ayblanib, aholi tomonidan kaltaklanganini aytdi. Shuningdek, polis kuchlari hodisani aniqlash uchun bu xususda ham tekshiruv ishlar boshlanganidan xabar berdi. Fazil Ahmad Yalg'uz, BBC Kobul. Afg'oniston ayollar uchun butun dunyo bo'ylab eng noam mamlakatlar jumlasidan kiradi. Ayollar bu mamlakatga turli xil zo'ravonliklarga duch kelmoqdalar. Davlat ayollarni amniyatini asrash uchun nimalar qilishi kerak? Bu savolni parlamon nimoyandalaridan biri xonim Shukriya Paykondan so'radik. Biz Afg'onistonga xotin qizlar, hatto ko'daklar, ta'lim maktablar, ba'zilar bo'lsa, mas'uliyatga qaror topganmiz. Bilki, hamisha har lahza xotin kishilarda albatta hayotni mas'uliyati ko'proq yo'q, har lahzada masalan xatargadilar. Nima deysiz, xavotirgamisizlar, siz tashvishgamisizlar mana shu holatda, mana shu vaziyatdan? Men tashvishga, hatto biz siyosatchimiz, biz vakillar hatto mas'uliyatimiz omitam yo'q. Bilaqara boyat odam xavotirga bo'lsa, vaqtida biz siyosatmadorlar xavotirga biz mas'uliyatimiz yo'q. Bir shahardan bir oddiy qandoq mas'uliyati bo'lsa, mas'uliyatlari yo'q. Mana bu hamla kuppa kunduz markaz Kobulga ro'y bergan. Bu nimaga dalolat beradi? Haqiqatan qarang, biz xavotirgamiz. Navoiy mundoq bo'lsa, hukumat bo'yat davlat jiddiy tadbir bo'yatsa, xotin-qizlarga, xotin-qizlarga bo'yatsa, hatto ko'daklarga bo'yatsa, tadbir amniyati institutsiyasi tashkilot, ya'ni mas'ul bo'yatsa, ularni tezroq tashkil qilmasa, ulardan bir tezroq ayol, masalan, hayvon sifat, vahshiy, hayvonki, shunday hayvonot va kitoblarda o'qilgan ba'zi detallardan bo'lsa, vahshiy hayvon sifat, balki bilmaydi, tanimaydi deydi. Kimdir esa xotin-qizlarga hurmat qilmaydi. Oxirida shunday amal va nasiyasi g'ayri-islomiy, g'ayri-insoniy ancham beradi. Bilan men layiqsiz bir albatta namoyonga ma'lum bir afg'onistonga taqozon davlatdan chunki boyat xotinlarga, ko'daklarga, boyat jonlarga, boyat tadobir jiddiy amniyatga insoblar boyat. Mana siz aytyotibsizki, tadobir olinsa deb, mana farz qilaylik, hozir siz bir vakilasiz. Farz qilaylik, davlat ayollar mas'uliyati uchun sizni mas'ul tayinlaydi. Siz birinchi qadamga qanday chora-tadbirlar ko'rgan bo'lardingiz? Basfati bir mas'ul ayollarni amniyatini yaxshi saqlash uchun. Shunday erkaklarda majozot bo'ladi desa, taqsoyki vahshiyona sifat hamla qiladi. Xotinlarni ustiga, qizlarni ustiga, ko'daklarni ustiga vahshiyona hamla qiladi. Tezroq tayinlaydi, xudo xohlasa, istifodiy jinsi qilaman deb amla qilsa, shundoq erkaklarni bo'yicha mojozot, asab majozot qilsa davlatki
بر پند عبرت بسه که بارها یعنی ایکنچه بار باید تلاق به حادثه لبزق برمسه من بس همیشه تقاضا مسلیکن خواهیم از دولتان شیکن چون شما قبلا کبرا قوارستان در رخ میگم بلون چون بس کبرا پیشنهاد دارمز دوخ آره مثلا فرخنده قانونه شکلده مثلا شهید بود حمله وحشیانه به قیزا دیسکلده را این سوی حمله قلب اون تردلد این دوخ قیزا پاشتر بگم این دوخ قبلده سوی مثلا تجاوزات جنسی بگم این دوخ خواب قیزا خاطنلدن سوی استفاده قصد قبلدن سوی استفاده قصد مثلا کودکلدن سوی استفاده قصد باید سوی تدابیر جدی آلوز در حکومت طرفدن با کسی که دسکیر بلده پنده قانونده تایل نده با قانون اونی سوی تدبیق بلده حرکت مجازات باید حکومت mana boshqa tarafdan qazoiy idoralar fasodga botgan haqida gapiriladi. Mana o'zingiz aytayotgansizki, jabrlangan ayollar ko'pligi haqida. Ya'ni bunday holatlarda adolat qaror topishi mumkinmi? Va siz qanchalik gunohkor kishilar qo'lga tushishi va jazo ko'rishlariga ishonasiz? Sizning Afg'onistonga nomli ko'proq va Qozog'iston albatta idorasi tarafidan bor. Buni ham albatta biz vakillari taqqosimizdan siz ارگانای عدلی قضایی داشته که با تمام بسان از تمام کسایی که واسیان عمل کنده باید مثل خطیق باید عدالت نظر بود کسایی که متضرر بزن مثلا آسیب خطیق بزن بلازه باید حق در ظلم باید بول مثلا دیگر آل موندن به خشایت باورم بار که ویترون والین واسیده بر آدم عادل ویترون وال بلگن باید قانون در تطبیق قصه و اینجا قضایی دولتن قاضیلر بار که مثلا قانون در تطبیق قلده ولی بسید صادق هم بارید قانون در تطبیق قلده چون دیگه افغانستانه که باید ضابطه که برای حکوم فرما بگن چون این بعضی دولرگه و بعضی حادثه برگه که برای قانون تطبیق قلده اما من باورم بلکی دولت جدی عمل قلده میدن بخواه میدن بیان شاید خانون تطبیق بود از این در انسان های وحشی های واسه تطبیق بود باورمان من به جبلالگر شاید تطبیق بود خانم پایکانیده فاریاب ولایت بر تعداد اهالیسی 2 هفتهدن بری ایچیملیک و سوغارش سولاری کسیلیب قالگاندن شکایت قیلیشگان اولارگه کوره پاشتونکو تومانیدن میمنه تامان کلادیگان سونینگ کسیب قالگانی اولارنینگ اکنزور و باغلارنینگ قوریب قالیشگا سبب بولگان فاریاب ولایت مسئولاری موضوعنی تیزلیک بلن حل ایتیش اوچون بر کمیسیون تشکیل ایتیلگانیدن خبر بیریشگان من اولدنراق مزار شریفدگی همکارم حیات شیباندن مردم احوال قندایلیگی بارسیده سورادیم بگون فاریاب ولایت اهالیسی شو مثلا پشتینکوددن میمنه تامان کلادیگان سوغاریش و ایچیملیک سولاری mahalldagi qo'mondonlardan biri bir nomi Qodir qo'mondon Fariyob viloyati kengashi raisining otasi tomonidan suvlari kesilgani yuzasidan kelib voliga shikoyat qilishgan. Bular aytganki, taqriban 2 haftadan beri bizning suvlarimiz Toshkent mintaqasidan keladigan suvlarimiz kesilgan, bizning kishtitorlarimiz, ekinzorlarimiz qarib qurib qolgan va 2 haftadan beri sug'ormay qolganmiz, hamma narsamiz qurib qolayotgan ustidan shikoyat qilishgan voliga. Va bu aytilishicha bu suv o'sha Toshkentdan sotishma oladi, o'zidan taqriban 70 kilometr masofada hisoblanib, maymana kelar ekan suv. Lekin shu atrofdagi suvda atrofdagi odamlari va taqriban 50 ming oila shu suvdan foydalanmoqda ekan. Mahardim kelganki, tezlik bilan bu masala hal bo'lsin deb voliga shikoyat qilishgan. Hozir voli mardumga nima deb va'da bergan? Bu endi qiyinchiliklar agar hal qilaman degan bo'lsa, qachon hal qilar ekan? Mardumga nima deb javob bergan? Men oldinroq Fariyob hokimi so'zchisi Javed Bedor bilan gaplashdim. Voliy keyin bu shikoyatlarni tinglagan. Masalan, yuzasidan bir komissiya tashkil etilgan Javed Bedorga ko'ra, Toshkentga borgan, o'sha mahalladagi o'sha qo'mondon, Qodir qo'mondon bilan suhbatlashib, Javed Bedorga ko'ra aytadi, agar bu masala tezlik bilan hal etilmasa, biz agar qo'mondonimizni gapimizga olmasa, biz boshqa yo'llarni ko'ramiz, boshqa tadbirlarni ko'rib bu masalani tezlik bilan hal qilamiz deb matbuotga gapirdi. Ammo xabarlarga ko'ra, ushbu qo'mondon bu janjallarni yolg'iz 2 hafta oldin emas, balki har yili shu janjallarni chiqar ekan, mardumdan suyini band qilar ekan. Bu haqda so'radingizmi? Sizlar ham shu har yili yoz faslida, shuncha kishtikor, ekinzor vaqtlarida, havo issib kelgan vaqtlarida bu qo'mondon o'zi ham o'sha mahallada katta bog' rog'u
katta ekin yerlari, ziroat yerlariga ega ekan. O'sha sabab suv ozligi sabab keyin bu tomonda ham suvni kesib qo'yib o'zlarini bog'larini, o'zlarini ekinzor yerlarini, ziroat yerlarini sug'orar ekan. Boshqa bir masala, Javid Bedorga ko'ra aytishdiki, qo'mondon shu suv oqimida joylashgan boshqa bir qo'mondon bilan qo'shmasi bor ekan, dushmanligi bor ekan. Shu sababdan ham haliish yoz mavsumida suvni kesib qo'yar ekan, doimki shu suv o'sha mahalga bormasin, o'sha qo'mondonga bormas degan masalalar, iddaolar ham o'rtaga chiqayotgani aytiladi. Ya'ni bu qo'mondon yonida, ya'ni savol qancha mardum haqida ketyotibdi? U qishloqqa qo'mondondan boshqa necha yuzmi ming xonavoda u yerga yashayotgandi? Nima deysiz bu yoqda? Suvni atrofiga qarab 50 ming oila suvdan ham ichimlik ichir va ham ziroatni yerlarida sug'orish uchun foydalanmoqda ekan. Ana shu 50 ming kishi, 50 ming oila shu suvdan mahrum bo'lgan 2 haftadan beri ham ekinzorlari qurib qolgan taqriban va ham o'zlariga ichimlik suv yetmagan. Mazar Sharifdagi hamkorim Hayoti Shayboniyda. Chin mamlakati bugun Afg'oniston Ichki ishlar vazirligiga amniyatiy asbobi uskuna yordam berdi. Afg'oniston Ichki ishlar vaziri Toj Muhammad Johid bu uskunalarni taslim olish paytida Chin Afg'onistonning qadimiy do'sti ularoq doim Afg'oniston millati osoyishtaligi va taraqqisi uchun yordam berganidan minnatdorchilik bildirdi. Mavzu tafsilotini Humoyun Hadid xabar qiladi. Afg'oniston Ichki ishlar vazirligiga bugun taslim berilgan bu harbiy uskunalarning muhim qismi to'rtta kattakon eskinardirki, Kobul shahrining to'rt darvozasida o'rnatilmoqchi. Afg'oniston Ichki ishlar vazirligiga ko'ra, bu amniyatiy eskinarlar turli xil portlovchi moddalarni kashf etish va uni o'rtadan ketkazishga qodirdir. Ichki ishlar vazirligi so'zlovchisi Siddiq Siddiqidan Chin mamlakati tomonidan bugun Afg'oniston Ichki ishlar vazirligiga taslim berilgan bu yordamlar boshqa nimalardan iboratdir deb so'raganimda bunday javob qaytardi. Bu yordamning eng muhim qismi zamonaviy texnologiya bilan jihozlangan to'rt kattakon eskinardir. Bu to'rt eskinar turli xil portlovchi moddalarni kashf etishda qodir. Shuningdek, Chin mamlakati tomonidan Afg'oniston milliy polis quvvatlariga topshirilgan bu yordamning boshqa qismlari qarib 400 ta benz naqliya vosita va boshqa bir qator katta va kichik harbiy asbob-uskunalardirki, umuman kashfiy quvvatlarimizga zarurat edi. Jumladan portlovchi moddalarni bekor qilish va muxaddara va mamnu'a moddalarni kashf etishda bu asbob-uskunalar polisga katta yordam bera oladi deb fikr bildirdi Siddiqiy janoblari. Bu amniyatiy uskunalarni bugun Chin mamlakatining Kobuldagi favqulodda elchisi Afg'oniston Ichki ishlar vazirligiga taslim berdi. Ushbu maqsadda Kobulda o'tkazilgan marosimda Ichki ishlar vaziri jeneral Toj Muhammad Johid Chin mamlakatini Afg'onistonning qadimiy do'sti atab, bu mamlakat Afg'onistonning turli sohalarida doim yordam berganidan minnatdorchilik bildirdi. Chin mamlakatining Kobuldagi elchisi ham qo'shni Afg'onistonning xavfsizlik va amniyati Chin uchun o'ta muhim ekanini urg'ulab, Chin hozircha hamma narsadan ko'ra Afg'onistonda amniyat ta'minlanishida e'tibor qaratganini ta'kidlashdi. U ayni damda Afg'on amniyatiy quvvatlarining fidokorliklaridan taqdirlab, bu eskinarlar o'rnatilishi bilan Afg'on xavfsizlik quvvatlar kuch va qobiliyati va ayni damda terroristik voqealarni oldini olishda zarfiyati oshib borishdan ishonch bildirdi. Humoyun Hadid lavhasi edi. Herot mahalliy idorasi bu viloyatning budjetasi katta qismi markazdan hozirga qadar intiqol berilmaganidan xavotir izhor etgan. Herot hokimligi tomonidan rasonalarga jo'natilgan xabarnomada 1395 moliy yildan 6 oy o'tganiga qaramay, Herot viloyatiga ajratilgan budjetdan yolg'iz 7% sarflanganidan xabar bergan. Herot hokimi so'zlovchisi Jaylani Farhodni BBC'ga aytishicha, Herot mahalliy idorasi bu budjetni sarflanmay qolishidan tashvishga ekanini ta'kidlashgan. Mutasaffifona bu go'zashda 6 oy ko'ri از مجموعی 9.5 میلیارد افغانی وقتی قرش جاری مالی یلنین 6 آی اتگنگه قرمه هرات ولایتگه اجرتلگن 9.5 میلیارد افغانی بودجدن فقط 7% حاضرگه قدر صرفلنگن
هرات محلی اداره قالگن 6 ای مدت ده بو بودجه صرفنمه قالشه و افغانستان مالیه وزلگی قیتا بو مبلغنه قیتارب آلشدن تشویش اظهار اتکن شو جهتن اتکن بر آی جریانه ده هرات حاکم محلی ادارالر رئیسلره ولیسی جرگه و ولایتی کنگاش اعزالره و شنوندیک برقطار وزلگلر مسئوللره بلن بیش یغن آرقاله اچراشه بو تشویشلرنه ارتگه قویگن. هرات حاکم سوزلوچسه جیلانی فرهاد جنابلری ایده. اینترنت تگه صحیفمز 3w.bbcuzbek.com. شمالی مزار شریفته سونگی یللرده ترکمنلرنینگ فرهنگی حرکتلری اوتکن یللرگه نسبتن رواجلنگن. اونگه یقین فرهنگی اجتماعی انجمنلر تشکیل ایتلیب، محلی رادیو تلویزیونلرده ترکمن تلیده خبر و دستورلر کوپایگن. یازوچی و شاعرلرنینگ اثرلری فرهنگی انجمنلر آرقالی چاپ ایتلیب، ترکمنلرنینگ آنه تلینی اورگانیشگه قیزیقیشلری هم آشکانه ایتیلادی. موضوعی مزار شریفتن حیات شایبان اورگانگن. Assalomu alaykum aziz yildoshlar, turkmeniy xabarlarimizga xush kelibsizlar. Yakshanba kechasi 1395. Bu mazori sharifda mahalla televizionlaridan birida turkman tilidagi xabar dasturi. Bu televizionda har kecha 15 daqiqalik turkman tilida xabar nashr etiladi. Edilish bo'limida biletlarni ham olinglar va videosini bo'likda o'zbekcha. Muhammad Zoir 4 yildan beri turkman tilida xabar ko'rsatuvlarini boshlab kelmoqda. U birinchi bor ona tilida xabar o'qishni qator muammolar bilan boshlagan, ammo hozir turkman tili bo'yicha malaka orttirganman deydi. Taqriban 4 yil bo'lgan keyin Almos TV'ga turkmaniy barnomalarni bizda ilgari olib boramiz. Har bir bo'limga birinchi ordimga tabiiyki ayrim qiyinchiliklar topiladi va bizlarni yo'limizga farhangiy lihozdan ayrim kitob kamchiliklarimiz va so'zliklarimiz yo'qligi sababli qiyinchiliklarga duch kelgan edik. Bizlar 3 nafar bo'lib Almos TV'ga xabar bo'limini 4 yildan ko'proq bo'ldiki boshladik va hozirgacha davom kelyapti. Bor edi qiyinchiliklar, ammo hozir ravon bo'lgan va soda bo'lgan bizlarga. Hatto hozir yakka o'zimman turkmaniy bo'limini xabarlarni ilgari olib boraman. Turkman tilida xabar ko'rsatuvlar faqat bu televizionda emas, balki Mazori Sharifdagi 10 ga yaqin radio bu tilda turli xil barnomalarni nashr etmoqda. Bismillahirrahmanirrahim. Arena bal xafamizning rejalari. Salom sara hammangizga berkjon sog'lig'ingizga arzat. Bugun kuni xabarlarni men qilib berdi yalg'iz tanishtirgan. Mazori Sharifda turkman tili nafaqat matbuotda rivojlanmoqda, balki farangiy va ijtimoiy qator anjumanlar ham bu xususda ta'lim kurslarini barpo etishgan. Turkman Shura nomli anjuman raisi Azizullo Sodiq, oldingi yillarga ko'ra hozir turkmanlarning farhangiy harakatlari qarab 80% ga oshgan deydi. Balx viloyatiga taqriban 7 anjumanimiz bor, faoliyatga hammasi faoliyat qiladilar. Bularning bahslari ham sportiy bahslarga bor, kitimhoy voleybol, futbollari bor. Masalan, yosh shoirlarimizni yozgan she'rlarini, asarlarini bular to'plab imkonot topib bularni chop qilib va jamoaga hudurlaganlar va bu nimada matba ishlariga go'rashdi bir mohnamamiz bor. Ke tarafi vazirat e'tiqod farhang tarafidan bo'ladi, turkman va o'zbek tillariga ko'proq chop bo'ladi. Buni ham bizlar qo'limizga kelsa buni tavzi qilamiz, millati shorda odamlarga va ko'rsamizdagi o'quvchilarga tavzi qilamizki o'rgansinlar bu tildan. Va Maxtum Quli Farog'iy anjumani ham go'rash jaridasi bor. Keyin buni ham ular chop qiladilar, har oy ichiga millatimizga taqdim qiladilar, ma'lumotlari, yaxshi-yaxshi ma'lumotlari beradilar. Mazori Sharifda turkmanlarning faoliyatlari oshar ekan, ammo turkman qo'shiq san'atkorlari bu san'atning vaziyati oldingi yillarga ko'ra yaxshi emasligini aytishmoqda. Uzoq yillardan beri xonandalik kasbi bilan shug'ullanib kelgan Anna Baxshi, hozirgi kunda qo'shiq va san'atkorga ancha ham e'tibor qaratilmaydi deydi.
Şu hazırki zamanga Türkmen koşukçularının arasında kıyınçılıklar var. Aysam ki köprak, benim fikrimce şu teknoloji kelgandan beri merdim köprak şu teknoloji benim dünyanın garbi ya şarkı ve şalanın nimalarını ya sözüge düşünmesem şulanı köp nimakladılar bir dalili şu mu deyimen. Afganistan bilişizde köp zamanladan beri koşuk moşuk narsalar bu narsalar benim fikrimce her bir milletge özü asuda aram bugandan narı kereyi narsamı deyimen. Benim fikrimce köp bir muştak azalgan bir narsalarını. Merdim burluk bana andik eytiden şundak deyip düşünsem mi? Ya bir savatli şundak nima bulamı? Bir geplege onça bir ahmiyet misli kadimler mi nem bunu tengeştirip görsey köp benim fikrimce kenge kalgan. Shunga qaramasdan turkmanlarning to'y tomoshalarida hali ham o'sha asl musiqa, an'anaviy kiyim-kechaklar va marosimlar o'z o'rnini qo'ldan bermagan. Radio televizorlarning turkman tilidagi ko'rsatuvlarida ham turkman urf-odatlari, she'r-shoirlari, tarixi va ijtimoiy hayoti aks etirilib, bu bilan bu millatning madani va siyosiy ongi oshirilishiga tobora xizmat ko'rsatilmoqda. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. Kabul bozorida chet elda ishlab chiqarilgan rang-barang matolarga mardum turli xil zamonaviy ismlar jumladan Galaxy va shaxsiyatlarning ismi misol uchun Ashraf G'ani, Abdullo, Karzay kabi ismlar bilan nomlaydilar. Aytish joizki, bu kabi matolarga ism qo'yish yolg'iz Afg'onistonga cheklanmay, O'rta Osiyo mamlakatlari jumladan Tojikistonga ham mardum matolarga Afg'oniston mardumi kabi ismlar qo'yadilar. Ammo bu otlar qayerda va nega ayollar kiyimlariga tegishli tikkalar ustiga qo'yiladi? Bu haqda Shafibek o'g'li lavha tayyorlagan. iPhone, Galaxy, Ashraf G'ani, Karzay, hatto banamay Clinton ham bu otlar devorlarga yopishtiriladigan akslarga qo'yilmagan. Balki kiyim sotuvchilar o'z sotadigan ayollar kiyim kechagiga ot qo'yib sotishmoqda. Tikara jur kadim. Kulak yerzam mobilay qalan namoyishman. Bu tikkalar otlari siyosatchilar, hunarmandlar va texnologiya otiga qo'yilgan. Ayollar kiyimi uchun tikkalar ustiga qo'yilgan Ashraf G'ani, Abdullo va Karzay otlari ko'pchilik afg'onlarga tanish. Mujohid otli shaxs 7 yildan beri Hazorgul marketida ayollar kiyimi matoyi sotishadi. Unga ko'ra, bu otlarni mamlakatga bu tikkalarni vorid qilayotganlar tanlaydilar. خاطر ازی که مشاور هست و همی خاطر ما همین نمایی تیکلرگا آت قویش وارد قلیتگانلر مسلحات بلن بولاده. شو سبب بز بو تیکلر استگه شو آتلارنو قویمز. بز بو ناملارنو قویشمزن مقصد بو تیکلر کپراق بازار و رونق تابسن. رشد کنه بچه ده مردم یار خوش میکن. افغانستان وزی تیکه اشلب چکر میده. یلی ده تشکردن 293 میلیون دلارگه تنگ متا وارد قلیده. Bular belgili porchalardan tutib sifatsiz matolardan iborat. Ammo Kobul bozorlaridagi tikkalar ustiga qo'yilgan otlar buning qimmatini aniqlashtiradi. Bu otlar sotuvchilar va xaridorlarga yangi bir gap emas. 48 yashar Nafisa 30 yil oldingi ot qo'yilgan matodan tayyorlangan kiyimdan kiyishgan. Ammo hozir bu otlardan xabar yo'q. Biroq baxmal o'sha baxmal bo'lgan. Najib davronida biz yoshlikda ayollar kiyim qiladigan tikkalar otlari boshqa otlar edi. O'sha paytda Shomu Paris va Shomu London deb aytilar edi. Bu tikkalar mashhur edi. Mujohidlar davrida bu otlar o'zgardi. Dudomana va Taliban hukumatida tikkalarda Osama va Bosniya urushi otlari qo'yildi. Hozir yangi otlarga kelgan. Ashraf G'ani, Karzay, Abdullah va shunga o'xshash otlar. Bu kiyimlar matolari mamlakatning qayeri bo'lishiga qaramasdan ota hammaga tanish. Hazorgul marketi bu tikkalar tarqatiladigan asosiy markaz hisoblanadi. Bu yerga vorid qilinadigan bu kiyimlar oti tijjorlar tomonidan qo'yiladi. Bu otlar ayol xaridorlar bilan mashhur bo'ladi. Kunari yashovchisi Rahima Kobulga kiyimlar sotib olish uchun kelgan. Mashhur otlarga bo'lgan kiyimlarni kiyish bir qator ayollar orasida raqobatga aylangan. Aholi orasida bir tikka tanilishi oilalar o'rtasida raqobat topilishidan kelib chiqadi. Yagona ilatiki yaktakalar bayni mardum omishamiyski raqobat bayni xonavada. Aholi orasida bir tikka tanilishi oilalar o'rtasida raqobat topilishidan kelib chiqadi. Har kim shu tikkaga ega bo'lishini xolashadi. Birinchidan o'zim bir tikka torilmasdan oldin olaman, ammo do'stlarim oladi. Bu mashhur bo'ladi. Keyin yana olib kiyim tiktirganim keladi. Boz azishkola bo'lsin. Qaravlar kechi. Shafi Begoğlu, BBC, Kabul.
Bugungi barnoma shu bilan o'z nihoyasiga yetadi. Kelasi kun ushbu soat va to'lqinlarga uchrashguncha xayr, omon bo'ling.